Hammaga salom. O'zbekiston terma jamoasida jahon chempionati o'ynayapmiz. PES21 da kompyuterda o'ynayapmiz. Ko'rib turibsiz guruhlarni. Bu guruh bosqichi tugadi. Hozir play-off, nimchorak final. Nimchorak finalda biz Daniya bilan o'ynaymiz. O'zbekiston Daniya. Boshladik. Qatardagi jahon chempionati. Birinchi turda demak Italiyani yutdik, ikkinchi turda guruhda Ukrainani yutdik, uchinchi turda esa Belgiyaga mag'lubiyat. Lekin baribir mag'lubiyatga qaramasdan birinchi o'rinni saqlab qoldik. Hozir endi play-off. Boshladik. Mana endi yutish kerak, boshqa yo'l yo'q. Va Schmeichel. Kasper Schmeichel. Mael. Delaney. Cornelius. Juda yaxshi. Eriksen. Cornelius. Nima bo'pti o'zi? Yaxshi. Oldirdi Kristensen. Dolberg. Hozir O'zbekistonda to'p. Va gol Shomurodovdan 1-0. Hozir Şa Qoldirib o'tiramiz yo'q joyda. Yo'q. Sal qolganda hozir gol kirardi. Tyunov bu yerda qahramonlik ko'rsatmoqda. Vay, bella hozir tenglashtiradi bular. Tez-tez o'yna. Christian Eriksen. Qilayotgan ishini qaraman bular. Lanch. Oynasayınca. Ha, dahşat. Kristensen'in gol vurmakta. Barubar. Dahşat. Va. Gol. Ofsayt ekan. Suski. Daniya. Hujumda. Sal qoldi gol kirishiga. Bir-bir hisobi saqlanib turibdi. Yana zarba. Bilmem birinchi taym oxirida nimadir bo'ldi bizga. Birinchi taym tugadi. Qara. Oo, oldiramiz. İkinci taym. O'zbekiston boshlab beradi. Daniya ekan, bile. Yaxshi.
Kristensen. Başarı rengi skizem dalba yok. Hazır. O'zbekiston oldinga boradi. Ay bile. İkinci taymda menga nimadir bo'ldi, nimadir bo'ldi. Yaxshi. Nega fint qilyapti? Nega fint qilyapsan, bilek? Yaxshi. Va! Gol! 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 Bo'ldi. Masala hal. Igor Sergeyev gol urdi. Yana oldirdik. Vay, ballet. Og'ir o'yin bo'ldi, tan olish kerak. Nuqul fint qilyapti, nuqul fint. Yaxshi. Offside. Bo'ldi, o'yin tugadi. Chorak finaldamiz. Chorak final masalasi hal. Amallab bitdik Daniyani. Daniya ustunlik qildi o'yinda lekin. Playoff natijalari bilan chorak final. Chorak finalda biz Germaniya bilan o'ynaymiz. Xayr salomat bo'ling.